Скидка ga ulgurmagan patsientlarimiz uchun juda ham zo'r yengillik bor bizada, qizlar. Bu stories o'zi ertalab kelishim bilan qo'ymoqchi edim. Odam ko'pligi uchun ulgurmadim. Tovarlarimiz kelgan, ularni ham bitta-bitta обзор qilib berishga harakat qilaman. Ya'ni nima demoqchiman? Bugundan 22 martgacha полноценный набор olgan har bitta patsientimizga bitta целый коробка professional карбокси qo'shib beriladi. Bu карбокси bizada, bilasizlar, 900 mingdan sotiladi коробка si. 80 ta kelgan, ya'ni ko'p kelganni evaziga полноценный набор olgan har bitta patsientimizga qo'shib beriladi. Набор narxi bizada, bilasizlar, 3 milliondan boshlanadi, 10 milliongacha. O'zinglarning imkoniyatinglarga qarab минималка dan boshlab oladigan bo'lsanglar, bitta целый карбокси qo'shib beriladi. Карбокси ishlab beradi, bilasizlar, ajinga, liftingga, dog'larga, mayda ajinlarni yoyib berish, пора larni сужения siga, undan tashqari sepkiliz, угри dan qolgan dog'lar, terini yoshartirish, qon aylanish sistemasi, eng muhimi, yuzingiz tiniq bo'lib tortiladi, qizlar.